Hurmatli hamyurtlar, Jack Mikro avtobuslarını Özbekistan'daki resmi dealeri China Motors'tan yengilik. Endelikte China Motors, Jack Sunray'ni metan ve benzinde yuradigan Jack M4 ve Jack M3 kalaversa, başka mikro avtobuslarını en kısa muddatta yetkazib berishni yo'lga koydu. Shuningdek, China Motors sizga 1 yillik kafolat ham beradi. Qaytgancha barcha kerakli ehtiyot qismlar uchun ekrandagi telefon raqamlarga qo'ng'iroq qiling. China Motors, kafolat va sifat uyg'unligi. Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan siz bilgan va kutgan kanal turfa olam. G'azo sektorida urush boshlab, 4-dekabr tongi holatga ko'ra 15523 nafar tinch aholi vakillarini o'ldirgan Isroil bosh vaziri Binyamin Netanyahu qirg'in start berilgan kundan e'tiboran 1 marta 4-dekabr kuni G'azo sektoridagi vaziyat bo'yicha press-konferensiyani Isroil mudofa vazirisiz aniqrog'i Yoav Galantsiz o'tkazdi. Britaniyaning Bloomberg agentligini bildirishiga ko'ra, Netanyahuning mazkur harakati bir narsadan, u ham bo'lsa, Isroil tepasida jiddiy ziddiyat va kelishmovchilik boshlanganidan daraklik beradi. Bloombergning izohiga ko'ra, 7-oktyabrdan buyon bir marta ham Isroilni G'azoga urush ochgan rahbariyati press-konferensiyani alohida tashkil qilgan emas va bu hozir, ya'ni Netanyahuning harbiylarsiz hisoboti hozir Oq uyga to'xtang degan jiddiy signal ham bo'lishi mumkin. Bloomberg'ni ma'lum etishiga ko'ra, Oq uy Netanyahuni G'azodagi qirg'inni tez tugatish to'g'risida ko'p ogohlantirgan va Oq uy Netanyahuga tinch aholi orasidan bo'layotgan qurbonlar sonini oshishi, Isroil davlatchiligiga tahdid solish haqida ham axborot bergan edi. Biroq eshak kabi qaysar Netanyahu baribir bilganidan qolmadi va mana oqibat. Isroil davlatidan rasman bo'linish jarayoniga start berildi. Bu katta siyosatda rahbariyat kelishmovchiligi sabab parchalanish yuz bermoqda deya izohlanadi. Endi Hizbullohni 4-dekabr kuni Isroilni eng ishongan tizimidan bir zarba bilan mahrum qilganiga oid xabarga to'xtalamiz. Al-Mayadin agentligi axborotiga ko'ra 4-dekabr kuni tongda Hizbulloh Galileyada o'rnatilgan Sahalni eng qadrli tizimlaridan sanalmiş radiolokatsiya tizimini yo'q qilgan. Al-Hadad agentligini tasdiqlashiga ko'ra Hizbulloh Sahalni mazkur tizimiga atigi bir dona raketa bilan zarba berdi xolos va raketa belgilangan nishonni ilk zarbada yo'q qildi. Al-Hadadga ko'ra Hizbulloh Hamasni raketalarini Isroil poytaxtiga kirib borishi uchun yangidan yangi teshiklar ochib bermoqda va bu teshiklar ertami indimi baribir tilga kiradi. Falastin axborot byurosini 4-dekabr tongi axborotiga ishonilsa, Isroil bir kunda o'z hujumlari va zarbalari bilan G'azodan 700 nafar tinch aholi vakilini o'ldirdi. Haqiqiy jangda esa Isroilni 3-dekabrdan 4-dekabrgacha bo'lgan yo'qotishi 72 nafar harbiyni tashkil qildi. Ya'ni Isroil bir kunda 72 nafar askar yo'qotdi. Endi Erdoganni dunyo miqyosida yana bir bor 2 emas, 5-10 tomonlama o'yin qilishini isbotlab berganiga aloqador xabarga yuzlanamiz. Isroilni Yediot Axranot agentligini quvonch bilan ma'lum etishiga ko'ra 4-dekabr kuni tongda Turkiyadan Isroil armiyasi Sahal buyurtmasiga ko'ra G'azo sektorida bolalar va ayollarni o'ldirayotgan Sahal askarlari uchun maxsus issiq kiyimlar yetib keldi. Hayratlanarli tomoni shundaki, Turkiyani Isroil armiyasi uchun kiyim bosh yetkazib berganini Isroil telekanallari o'zlarini muhim yangiliklar dasturida namoyish qilib, Turkiyaga bu xizmati uchun minnatdorchilik izhor qildi. Bu harakatdan so'ng hech ikkilanmasdan aytish mumkinki, agar Erdogan qandaydir xalqaro sammitda Netanyahu yoki Isroil prezidenti Itzhak Gertzogni tutib ursa ham, buni jiddiy qabul qilishni keragi yo'q. Sababi Turkiya Isroil bilan yashirincha emas, ochiqchasiga hamkorlik qilmoqda. Endi Qo'shma Shtatlar vakillar palatasi tomonidan qabul qilingan yer sayyorasi uchun kutilmagan qarorga o'tamiz. Washington Postning axborot berishicha 4-dekabr kuni
Qo'shma Shtatlar Vakillar Palatasi NASA'ni Artemis loyihasini samarasiz va omadsiz deya baholab, uni 2025-yilga mo'ljallangan rejalariga atalgan pullarni berishdan bosh tortdi va NASA'ni mazkur loyihasi yana noma'lum muddatga qoldirildi. Endi barchada bir savol tug'iladi. NASA'ni Artemis loyihasi nima o'zi? Javobni eshiting. Artemis loyihasiga ko'ra NASA 2025-yilda bir guruh yerliklarni oyga olib qaytishi kerak edi va bu sayohat agar uni shunda yatash mumkin bo'lsa albatta Artemis loyihasiga ko'ra Marsda ham amalga oshirilishi kerak edi. Biroq vakillar palatasi e'lon qilgan hisobotga ko'ra NASA bunga tayyor emas va uning kosmik apparatlarida nosozliklar juda ko'pchilikni tashkil qiladi. Voqealar rivojini birgalikda kuzatamiz. Turfa olam bilan qoling. Siz kutgan kerakli ma'lumotlar hali oldinda.